yakka qilasan, yakka qilasan. Yakka qilasan, yakka qilasan. Yakka qilasan, yakka qilasan. Yakka qilasan. Qoldi tekemjoyni yakka qilasan. Yakka qilasan. Yo'q, sham polvon qurdi tarman yakka qilasan. Oldingda 10 ta atvor yakka qilasan. Hayda polvon. Hayda polvon. Men hech qaysinda ziddiyatim yo'q. Allohdan qo'rqaman. Muxlisa bir qarzi bizni qani. Qaltani beraversang, beraversang kelaveradi. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Yakka qilasan. Bo'ldi choppa sovrin. Hammani xolos. Muxlisa nima bo'ldi? Qaysi? Otangga rahmat. Men nima Taysinni mittaqimni joyim bormi? Kel yoqa Taysin. Hayda falva. Hamming bu yoqqa kel. Hojibam chiqdimi mashinga? Chiqayman. Og'aylar, hozirga aytilgan bir nortiya. Sabrjiyani nomidan aytilgan bir nortiya. Ustaktan nomidan aytilgan 100 dollarni Chiroqchi jomdan, Samarqand jomdan Sanjar polvon o'g'li, Taysin polvon. Bir qarta bizga qani. Onasini kimdir bayirdi mana? Ot. Qarshidan Kamtarboyni sher laqablati bilan tayladi. Kamtarboy tabrik. Malades. Boy katta chekdi oldi. Taysin. Abdullani ko'krak latdan chiqib qoldi otini. Ey, Jahon polvoni. Hayda. 6 oylik 200 dollar. Hayda polvon.